Dostluq. Dostluq sening qondiriladigan ehtiyojingdir. Dost, sen mehr bilan urug' chechib, minnatdorlik bilan hosil oldigan munbat etizga o'xshaydi. U sening dastig'ining ham ochiqing. Chunki sen ochsarlik ilkida uningga qarab chapsan. Uningdan esenlik topsan. Dostun sana qalb sirlarini tökkende sen yo'q degan so'zni deyishdan qo'rqma. Ma'qul degan so'zni yo'shirib qolma. Dostun sukut ilkida turganda qalb tevishlarga qulqini ding tutsin. Chunki dostlikda jimiy o'y fikr, arzu arman, barliq umidlar ovozsiz so'zlashish bilan o'rtoqlikqa ega bo'ladi. Dostun bilan vidolashganda hasrat chekma. Chunki taq chiqishlar jilg'ida turib nazar tashlaganda tog' cho'qqisi texmi hayvatli ko'ringandek. Dostun yeningda yo'q chaqda uning eng suyumli taraflarini texmi his qilasan. Dostluq ikki qalbning tutishishini istashdan o'zgini maqsad qilmasin. Chunki o'z sirini oshkorlashga aran turish sevgi emas. Balki daryoga tashinib, keraksiz narsalarni suzganlikdir xolos. Eng go'zal narsalaringni do'stingga ber. U sening hayot to'lqinlaringni pasaytiradigan chaqlarni bilishni zarur deb qarsa, sen uningga hayot to'lqinlaringning o'rlaydigan chaqlarini bildirgan. Vaqtыңны isrof qildigan odamni sen yanil do'st hisoblamsan. Sen o'sib yetilayotgan chaqlaringda do'st izda. Chunki uning vaqti sening ehtiyojingni qondiradi. Ammo sendagi bo'shliqni to'ldirmaydi. Do'stlik mehri bilan kulingla va shodlik saynosida o'rtoqlashinglar. Chunki sening qalbing uning suzuk subhiylardagi chaqnayotgan ruhni kichikgina shabnam tomchilaridan topalaydi.